Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana Pop Jabbor soyga kelganmiz. Hayitlik zamonlargacha qo'yilgan. Bu darvozamiz Ramazonda o'rnagan. Shu darvozamizdan hozir bitta hozir avval kuni bitta o'rnatdik. Undan oldin bitta o'rnatuvdik. Hozir yana bitta o'rnatdik, xudo xohlasa. Лист larimiz ikkili лист, 2 bir chiqadi. Profillarimiz qalin. Швеллер, российский o'lli швеллер bo'lgan. Tagilargacha sifatlari mana ideal holatda bo'lgan inshaalloh. O'ta чёткий chiqqan darvoza. Hozir shu darvozani orqasidan ikkita darvoza qildik, плюс yana o'zi ikkita darvoza o'lchagan keldik, xudo xohlasa. Mashinamizda shunaqa sifatli, yaxshi darvoza kerak bo'lsa, aloqa chiqasizlar. Pop Jabbor soydan kuzatib turganlar bo'lishsa, aloqa chiqsani, inshaalloh sifatli, chiroyli qilib bajaramiz. Shu okalarni taniganlar bo'lishsa, bitta bitta layk va подписка qilib qo'yish esdan chiqmasin. Sifatli darvoza tayyorlagan tanishlarga shu videolarimizni tashlab qo'ysizlar. Sog' bo'linglar, charchamanglar.